Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand va Buxoroda chang aralash kuchli shamol kuzatildi. 18 mart kuni Surxondaryo viloyatida qum bo'roni kuzatildi. Bu haqda Daryo mushtariylari Telegram orqali ma'lum qildi. Termizda afg'on shamoli boshlandi. Hamma yoq chang to'zon deb yozadi o'quvchilardan biri. Daryoning Qashqadaryodagi muxbirining ma'lum qilishicha, Qarshi shahrida ham qum aralash kuchli shamol kuzatilmoqda. Daryoning Samarqanddagi muxbiri Samarqand shahrida ham chang to'zon bilan kuchli shamol bo'layotganini tasdiqladi. Buxoro shahrida ham changli shamol bo'lgan. Daryoning Buxorodagi muxbirining ma'lum qilishicha, shamol tomlarini reklama bannerlarini uchirib yuborgan.